Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadislerde ettiler. İnna Allaha la yanzuru ila suvarikum ve amvalikum velakin yanzuru ila kulubikum ve a'malikum. Sadaka Rasul. Allah Teala sizlerin suretlerinizge, mallarınızge karamaydı. Lekin Allah sizlerini kalbliyilerge ve amaliyilerge karaydı dediler Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Açık bo'lsa da haqiqat. Hozir shunaqa insonlarni turi sal ko'payib qoldi. Bor bandga borib sport bilan shug'ullanadida sal mana bu yoqlar ishgandan keyin ko'chada ko'rsangiz ana ayolga o'xshab yurib, hamma narsa uni qo'lida, kibrga ketgan ba'zilar, hamma emas, shunaqalar bor. Minnasa kiyimlarni kiyib olib o'zicha endi dunyoda zo'r shu. Birodar, hadisga bir eshitib qo'ying. Siz u sport bilan ishirib olgan qo'lingizga Alloh qaramaydi. Chiroyli jismingizga qaramaydi, odamlar ko'rganda hayratda qoladigan. Yo yig'ib qo'ygan, yo tashab ketmoqchi bo'lgan dunyoingizga ham qaramaydi Alloh taolo. Sizni qalbingizga qaraydi, amalingizga qaraydi. Bu diniy tarbiya bu. Ozg'ina inson bo'lish mumkin, hech kim qarasa bir nazar tushmaydigan inson, lekin Allohning huzurida u haligi insondan ustun turishi mumkin. Ko'rimsiz bir surati unaqa go'zal bo'lmagan inson bo'lishi mumkin, lekin Allohning huzurida uning martabasi go'zal insondan ustun bo'lishi mumkin. Hazrati Bilal radhiyallohu anhu ni biz tasavvur qilamiz, o'zlarini ko'rmaganmiz, suratlari yo'q u odam. Lekin bilamizki, u kishi Habashistonlik qora tanli inson bo'lgan. Kinolarni ko'rganimizda bir qora tanli yigitni Hazrati Bilal rolini o'ynab berganini ko'ramiz. Lekin shu zotning darajasi million oq tanligidan ustun turadi qiyomatda azizlar. Biz chiroyli degan insonlardan qora tanli bo'lsa-da, biz ko'rganimizda yuzimizga darro bir iliq ko'rinmasa-da, qiyomatda Allohning huzurida u zotning maqomlari juda baland bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam mana bu hadis bilan bizga eslatayotganlari shu. Dunyoylarga o'zingizlardan ketib qolmanglar, men zo'rman, boyman deb. Yoki men chiroyli odamman demanglar, qiyomatda chiroy bilan jannatga kirilmaydi. Dunyo bilan jannatga kirilmaydi. Yoki surat dunyo bilan do'zoxdan qutulib qolmaydi. Oxiratdagi jannatga kirish va do'zoxdan qutulish uchun qalb va amal kerak. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam shuni aytdilar. Bir kuni bir boyvuchi akamiz chiroyli kiyimlardan, qimmat kiyimlardan kiyib olib xalq orasiga kiribdi. Maqsad nima? Bir ko'rsin odamlar meni boyligimni. Bundoq qarasa uzoq odam bir o'tinchi o'tin yig'ib kelayotgan ekan. Bo'ynida ham o'tin bor. Qo'lida, qo'ltig'ida daraxtning tomirlarini yig'ib o'tin olib kelib sotadigan bir faqir inson ekan. Shu darajada bo'ynida o'tin ko'pligidan bundoq qaramas ekan. Qarasa o'tin tushib ketadi. Egilgan holatida odamlarning orasiga yaqinlashsa, "Hoy, yo'l beringlar, qochinglar, qochinglar" deb o'tib ketar ekan. Boyimda qarasa uzoqdan kelayotgan o'tinchi shu gapni baqirib kelib aytayotgan ekan. "O, qochinglar, yo'ldan qochinglar. Zararim tegmasin" deya. Mag'rur boyvuchcha, kerak bo'lsa yo'lini topadi deb bu bir faqir inson bo'lsa, "Nima endi men uchun yo'l chiqib tashqariga narro turishim kerakmi? Yo'l berishim kerakmi? Kerak bo'lsa yo'l topib oladi" debdi deb qo'lini orqaga qilib yo'l o'rtasiga turib optilar. Bechora o'tinchi halol pok bolalarini boqayotgan inson yo'lda kim borligini ko'rmagan, o'tib ketayotib haligi qo'lidagi tomirlardan, daraxtning tomirlaridan bittasi boyning kiyimiga ilinib qopdi-yu, yirtib yuboribdi. Dod faryod solarmish boy, "Voy badbaxt! Voy faqir miskin yetimvacha! O sen bu kiyimimni necha pulligini bilasanmi? Kiyimimni yirtib qo'yding-ku!" deya bo'ynidagi qo'ltig'idagi tomirni tushirib, tashlatib, qo'lidan ushlab qoziga shikoyat qilish uchun olib boribdi. Qozi janoblariga shikoyat qilibdi. Qozi janoblari, "Kiyimimni ko'rib turibsiz, qimmat. Ha bu badbaxt meni kiyimimni yirtdi. Endi hukm chiqazing, bu menga shu kiyimni qaytadan yangisini olib bersin." Qozi debdi, "Hey inson, sen o'tin tashuvchi ekansan, mayli. Odamlarga qochinglar, tegib ketmay, zararim tegmasin deb aytmaysan axir." Desa, haligi o'tinchi endi bu gapni aytgan-ku, yana takrorlashdan hijolat bo'lib jim turaveribdi. Qozi bu gapni 2-3 takrorlasa ham jim turaveribdi aytmasdan. Shunda qozi aytgan ekan, "Hoy boyvuchcha, sani aqling bormi? Asan kar soqov odamni meni oldiga olib kelib nima hukm chiqazmoqsa? A bu gapirmas ekan, garang ekan bu, soqov ekan." Qozi janoblari, "Garang emas, soqov emas bu, sizni aldayapti bu. Chunki uzoqdan qochinglar, yo'l beringlar" dedi, buni tili bor buni. Qozi aytgan ekan, "Ha. Bunga emas, jazoni senga berish kerak ekan.
Sana mag'rurligingga, takabburligingga, zo'ravonliging uchun seni men darrov o'ldirtiraman deb qozi boyga qarshi qilib hukm chiqazib bergan ekan.